Assalomu alaykum Abu Saxiy kuzatuvchilari. Xo'p. Bitta savol. Redmi Note 13 Pro Plus 5G olgan ma'qulmikin yoki iPhone 11 olgan ma'qulmi? Xo'p, iPhone 11 telefonimizga bizani aksiya boshlanib ketdi. iPhone 11 telefonimizda hozir narxi 39900 rubldan. Qora, oq ranglari bor. Bemalol Abu Saxiyga kelsangiz bo'ladi. Qolgan modellari ham narxlari tushgan. iPhone 13 128 GB'ligini narxi 50900 rubldan bor. Xo'p, ranglari bor buni ham. Xo'p, bu yoqda 15 69900 rubldan. Bu yoqda mana iPhone 15 Pro Max'dan narxi aksiya boshlanib ketdi Abu Saxiyda. Narxi bulani 109000 rubldan 256 GB'ligi. Bu yoqda mana 15 Pro 256 GB'ligi 103900 rubl. Buni 128 GB'ligini narxi 92000 rubldan Abu Saxiyda sotilyapti. 92000. Bu ham bor, qo'yib qo'yinglar shuni 92000 dan, 128 taligi bor edi. Buni naturali oqi bor, to'rt xil rangi bor. To'rt xil oq, natural, blue, hammasi vetti kelgan, bemalol kelsangiz bo'laveradi. Bu yoqda mana trading xizmati ishlayapti. Kimdir o'zini eski telefonini berib yangiga alishtirib ketsa bo'ladi. Bemalol kelib mana trading asosida olib qolingan telefonlar, telefoningizni berib yangisiga alishtirib ketsangiz bo'ladi. Kimgadir 512 GB'li Poco X6 Pro telefonlari kerak bo'lsa, ishlatilgan, bir hafta, 2 hafta, 3 hafta qaysidir do'konlardan olishgan. No, bizadan olinmagan bu ikkovi ham boshqa joydan olishgan, shu yoqmaganmi endi bilmayman, bizaga sotib ketishdi. Telefon chotki sastanalari ideal ishlatilgan holati, shu 4 kun 5 kun ishlatilgan telefonlar bor. Bemalol kelsangiz bo'ladi. Bu yoqda sal eskiroq modellari ham bor. Bular bizadan olingan. Bu yoqda bular Yevropadan kelgan 5G'lar, bularni novi deb, yangi deb sotishadi internetda. Biz bularni rabochi deb sotamiz, chunki bular korobkasiz keladi. Korobka shu yerda to'g'irlab qo'yiladi, korobka qilib berganmiz bularga. Bu yerda mana Note 20 Ultra ideal sastanada, S23 Ultra ideal sastanada narxi chiqariladi hozir buni. Bemalol Abu Saxiyga murojaat qilsangiz bo'laveradi. Bizada aksiyalar vashe bomba. Akamlar mana yana keldilar. Necha oldingiz bu safar aka? 15 Pro Max. Hozir bu yerda ichidagi ma'lumotlarni eskidan yangiga o'tkazyapmiz. Akamlar buni ham bizlardan olganlar. Buni ham. Hozir bitta sovg'asiga Abu Saxiy brenddagi naushnikdan qo'shib berdik. Uchovini ham bizlardan olgansiz-da. Akamlar o'zimizga pulni begina qilmaydigan ashaddiy klientlardan. Qarindosh ham bo'lib ketay deb turamiz hozir. Xudo xohlasa. Xo'p, bizada televizorlar, kimgadir mana qanga multivarkalar, mana bu yeri ko'pchilik bilsa shishali bo'lardi. Buni metallikaligi kelgan. Bu juda uyga o'zimizga olib qo'ysak, misol yarim kilo marojnani tashlaysiz, 2 dona bananni tashlab, bitta dirillatsiz kokteylni boru mazza qilib ichaverasiz, keyin kokteyl, muzdek kokteyl tayyor bo'ladi. Bu yoqda mana sizlarga Sparklardan gapiradigan bo'lsak, Spark 20 Pro 8GB 256 GB'li narxi 13900 rubl. Buni 12GB 256 GB'li narxi 15900 rubldan. Bu yoqda Spark 20 C telefonimiz 7900 rubl. 3 xil sveti bor ekan. Bu yoqda Spark 20 ni o'zi 8GB 128 taligi, 8GB 256 taligi. Bu yoqda Pro Plus turibdi. Pro Plus ham kimgadir qiziq bo'lsa bemalol kelsangiz bo'laveradi. Ekranlari egilgan bo'ladi telefonimizdan. Bu yoqda mana Tecno Pova 6 Pro 12GB 256 GB'li kelajak telefoniga ko'rinish ochiq edi, lekin uncha bilmadim ichi qanaqa. Sotib ana qilmadik, batareykasi buni 6000 mAh deyishyapti. Hop, bu yoqda o'sha Pova 5, Pova 5 Pro, xullas, Hamon 20 telefoni kimgadir qiziq bo'lsa, mana 256 GB'ligini narxi. Bu yoqda Realme telefonlari, bu yoqda planshetlar, bu yoqda mana A15 sotishyapti. Bemalol yangi PUBG o'ynaydigan akalar kelsangiz bo'laveradi. 6 Pro lar narxi tushib qolgan. Bularning narxi 31900 rubldan, mana bunisi 28900 rubl. Buning ranglari bor, sariq, qora, bu yangi chiqqan svetlari. Xullas, odam ko'p, dam olish kunlari telefonni artgani uspet qilishmagan qop qora telefonimizning rangi o'zgarib ketibdi. Ko'p ushlab ko'rilganidan ma'lumcha. Qorasi bor buni, sarig'i xili bor ranglarni. PUBG 90 FPS olib chiqib beradi. F4 modelimizda
Burada F5 modelimiz turibdi. Mana bu yerda M6 Pro modelimiz. Bemalol bu sahifadan xarid qilishingiz mumkin. Bu yoqda mana Infinix telefonlarimiz. Infinix 30 Pro, Infinix Note 30, 256 GB'ligini narxi bu yerda 128 GB'lik Galaxy bo'lyapti, 9900 rubldan Infinix. Bemalol kelib xarid qilsangiz bo'lar. Bu yerda Play 6000 mAh batareyka, 8G 128 GB'li, 4G 128 GB'li 5000 Amper batareykasi bilan. Bu yo'q Samsung telefonlari, Samsung telefonlarga kecha video qilib joyladik. Xo'p, narxlar shikalat, bizdan arzon uni topsanglar 500 rubl, ya'ni sikitga 20 la bo'ladi. Bitta mana bu 15 6 ga 128 GB'ligini sovg'asi bor Abu Sahi brendida. Bu bezprovodnoy naushnik qo'sh berishar. Bunisi 10900 rubl 4 ga 128 GB'ligi. Bu yoqda M34 6000 mAh batareykalari. Xo'p, bu yoqda S20. Ke telefonimizga aksiya boshlandi. Telefon 39900 rubldan Abu Sahida 256 GB'lik 44000 rubl. S23 FE 46000 rubl bo'lib qoldi. Bu telefonlarimizdan skidka qilib beramiz. S24 Ultra, S23 Ultra telefonlari kerak bo'lsa, kimgadir bemalol Abu Sahi Rus Telegram kanaliga o'tib, narxlar kuniga o'zgarib tushib turadi. Bemalol o'tachini qilib olsangiz bo'ladi. Bu yerda A55 telefoni narxi 29900 rubldan. Bemalol 256 GB'ligi bor bu yoqda. Bemalol kelib xarid qilsanglar bo'laveradi. Va akamizga iPhone 15 Pro Max hozir mana beryapmiz. Telegramda gaplashib ketdilar hozir. 256 GB'li natural. Bemalol kelib xarid qilsanglar bo'laveradi. Bu yoqda akamizga, bu yoqda yana bitta opamizga telefon tayyorlab berishyapti. Abu Sahidan uzoqlashmanglar. Bizada eng so'nggi aksiyalardan xabardor bo'lib turinglar akalar. Mashinkalarimiz ham bor, soch soqol olish uchun. Bu yoqda 6 oy garantiyasi bor. Mana bu yerda mana aksiyadagi mashinkamni sovg'alar uchun bemalol kelib xarid qilsangiz bo'ladi. 490 rubldan ekan garantiyasi 6 oy buni. Bu yerda qo'ylani uni kaltalaydigan mashinkalarimizda bor. Kimdir shunaqangi narsalarga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol kelsanglar bo'laveradi. Xo'p, bu yog'i mana yana boshlandi. Multivarka, kech, mana narsalar. Abu Sahidan uzoqlashmanglar. Sizlar bilan videoyimiz qiziq bo'ldi. Bemalol Abu Sahidan kelsanglar bo'ladi.